Sinfdoshlar Counter o'ynaymiz deb to'planib tursak, bitta oshnamiz keldi. "Bolalar, ozgina xizmat bor", dedi. "Nima xizmat, do'stim?" desam, "7 million 200 mingga", deb berdi qichqirib. "7 million 200 mingga", deb berdi. "Mebel oldim. Uylanayotgan uyimga shuni olib kirish kerak, yordaminglar kerak", dedi. "Bo'ldi, oshajon, gap so'z yo'q", dedim. Yana ikkita, uchta bola keldi. "Bolalar, ertaga mashinamizga hashar ekan", deyapsam, hali gap kelib ketib, "Bolalar, 7 million 200 mingga mebel oldim, ashuni ko'tarishib olasizlar", deb berdi. Ikkinchi marta gapiryapti ukalar. Keyin yana ikkita, uchta bola keldi. Yana tiqishtiryapti ana 7 million 200 mingga olgan mebelini to'taq. Asablar buzilib ketdi, Counterdan tugatdik, chiqdik. Ertasi kuni 5-6 kishi to'planib bordik, uyini taqillatsa, dadasi ochyapti. "Assalomu alaykum, tog'a. Nima xizmat edi?" deb so'raysiz, endi muomala qilasiz. Kirsam, "Ha, ko'rmaysizmi?" deb berdi. "Mana oshnanglar", deb berdi. "7 million 200 mingga mebel oldi", deb dadasi aytyapti endi. Buyda amigasiga yaxshi ham 7 millionga olsan, 7 ming dollarga emas. Kelib Og'alar, bitta iltimos, подписка bosinglar, ko'paytiraylik. O'zim originalim. 100 mingtalar bo'lib ketdi.